O'zbekiston Respublikasi Bosh Prokuraturasi huzuridagi Majburiy ijro byurosi Mirzacho tuman bo'limiga oilalar o'rtasidagi ajrimlar yuzasidan 450 ta to'lanmayotgan aliment masalalari bo'yicha arizalar kelib tushgan. Ushbu masalalarning ko'pchiligi ijobiy hal etilgan. Muxbirimiz Mirzacho tumanida bo'lib, ushbu jarayonda ishtirok etdi. Albatta, oila muqaddas, uni asrab avaylash har bir insonning burchi. Biroq ayrim sabablarga ko'ra ajrashib ketayotganlar ham ko'plab uchrab turibdi. O'zbekiston Respublikasi Bosh Prokuraturasi huzuridagi Majburiy ijro byurosi Mirzachul tumani bo'limi sayi harakati tufayli ajrashib ketayotgan oilalarning ko'pchiligi yarashtirilib, to'lanmay kelinayotgan aliment qarzdorliklari undirib berilmoqda. Majburiy ijro byurosi Mirzachul tuman bo'limi ish yurituvida jami 450 ta aliment undirish bilan bog'liq ijro hujjatlari mavjud bo'lib, olib borilgan targ'ibot tadbirlari davomida joriy yilda 27 nafar oilalar yarashtirilishiga erishildi. Bundan tashqari tuman bandligi ko'maklashish markazi bilan hamkorlikda 12 nafar qarzdorlarni aliment to'lash maqsadida ishlarga joylashtirilib, tegishli tartibda ularning ish haqiga talabnomalar yuborildi va endilikda oylik ish haqi hisobidan undirilib boriladi. Shuningdek, aliment qarzdorligini to'lashdan bo'yin tovlagan 2 nafar qarzdorlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47.4 moddasiga asosan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi qo'llanildi. Xususan tumanda yashovchi Nigora Tolipova salkam 6 yildan buyon turmush o'rtog'i Murodjon Tolipov bilan birga yashamaydi. Ularning o'rtasida 2 nafar qiz farzandlari bor. Nigora Tolipova fuqarolik ishlari bo'yicha Do'stlik tumanlararo sudiga qilgan murojaati natijasida Majburiy ijro byurosi Mirzachul tuman bo'limi xodimlari ushbu murojaatni to'liq o'rganib chiqib, Nigora Tolipova va 2 nafar qiz farzandiga turmush o'rtog'i Murodjon Tolipovning roziligi bilan tumandagi Do'stlik mahallasidan bir xona hamda G'alaba mahallasidan 3 xonali uy aliment to'lovi bekor qilinishi evaziga undirib berilgan. 2016 yildan beri birga yashamaymiz. Shundan beri kelishmovchilik bo'lib keldi. 2021 yil yanvardan boshlab ariza topshirib, sudga ajrim bo'lib, bu farzandlarimiz uchun shu 2 bu 3 xona uyda Ulug'bek ko'chasidan 1 xona uyda berdi. O'zidan chiqqan taklif bo'ldi. Meni ish yurituvimda 2021 yil fuqarolik ishlar bo'yicha Do'stlik tumanlararo sudining ijro hujjatiga asosan qarzdor Tolipov Murodjondan undiruvchi Tolipova Nigoraning foydasiga voyaga yetmagan 2 nafar farzandining ta'minot moddiy ta'minoti uchun aliment undirish ijro hujjatlari mavjud edi. Olib borilgan majburiy ijro harakatlari davomida ushbu ijro hujjati to'liq amalda undirildi. Qarzdor Tolipov Murodjondan haqiqatan o'zini o'z ixtiyori bilan rozichiligi bilan o'sha 2 nafar farzandi uchun qizlari uchun 2 ta uyni hadya qildi. Hadya hujjatlari hammasi davlat notarial idora tomonidan tasdiqlangan holda hamma hujjat rasmiylashtirildi. Bugungi kunda Majburiy ijro byurosi tomonidan olib borilayotgan tushuntirish ishlarida oila muqaddasligi, voyaga yetayotgan farzandlarning taqdiriga befarq bo'lmaslik, ularning kelajakda vatan uchun kerakli inson bo'lib yetishishi va hayotda o'z o'rniga ega bo'lishida ota-ona birdek mas'ul ekanligi muntazam tushuntirib borilmoqda.